Ko'pchilik uy bekalari uchun qulay oshxona bu hali hammasi emas, balki zamonaviy dizayn ham muhim ahamiyat kasb etadi. Axir did bilan jihozlangan oshxona texnikasi, mebel, chiroqlar va hokazo buyumlar har safar u yerga kirganingizda ko'nglingizni yayratishi kerak. Ana shunday talablarga to'liq javob beradigan qurilmalardan biri bu Ideal brendining 10 110 RD modeli stol usti gaz plitasidir. Avvalo, bu plita tashqi ko'rinishi bilan diqqatni tortadi. Uning sifatli materiallardan tayyorlangan cho'yan panjaralari nafaqat mustahkam, balki uzoq muddatli foydalanishni ham kafolatlaydi. Shuningdek, plita 3 xil ranglarda taqdim etiladi. Bu esa har qanday interyerga moslash imkonini beradi. Eng muhimi, 10 110 RD modelida to'rtta gazli konforkalar mavjud bo'lib, ular orqali bir vaqtning o'zida bir nechta taom tayyorlash imkoni yaratiladi. Bu esa zamonaviy xonadonning har bir a'zosi uchun katta qulaylikdir. Texnik jihatdan olganda ham ushbu plita juda ishonchli. Unda o't oldirgich tizimi mavjud bo'lib, olovni qo'l bilan emas, avtomatik ravishda yoqish imkonini beradi. Gaz nazorati funksiyasi xavfsizlikni ta'minlab, gaz chiqish yoki olov o'chgan hollarda avtomatik ravishda gaz berilishini to'xtatadi. To'g'risini ayting, shunday ixcham panel uchun bu ikki funksiyani borligi uni to'liq gaz plitalardan kam qilmaydi, to'g'rimi? Quvvat sarfi 7 kilovat. Bu esa uning yuqori samaradorligini ko'rsatadi. Quvvat manbai 220 voltga 50 Gerts. U oddiy elektr tarmog'ida ishlaydi. Qadoqsiz o'lchami 195 ga 610 700 mm, og'irligi esa bor yo'g'i 7 kilogramm. Shu bilan birga plitaning o'lchami 60 ga 60 sm bo'lib, ko'plab standart oshxona mebel to'plamlariga mos keladi. Gapimiz so'ngida shuni aytish mumkinki, Ideal 10 110 RD modeli stol usti gaz plitasi bu nafaqat zamonaviy dizaynga, balki ishonchlilik va qulaylikka ega bo'lgan gaz plitasidir. U sizga har kuni mazali taomlar tayyorlashda yordamchi bo'lib, oshxonangizni haqiqiy kulinariya markaziga aylantiradi. Ixtiyoringizdagi vaqtni tejang, taom tayyorlash jarayonini yanada yengil va xavfsiz qiling. 10 110 RD bilan har bir lahza xush kayfiyat bilan o'tishi mumkin. Ideal sifat va ishonchlilik kafolati.